Hozirgi kunda Qishloq xo'jaligi vazirligi tizimida 6ta kadrlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish markazlari faoliyat olib bormoqda. Biroq hududlarda markazlar tarqoq holda faoliyat olib boryapti. Shundan kelib chiqib, Qishloq xo'jaligi kadrlarining malakasini oshirish va qayta tayyorlash instituti faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori loyihasi e'lon qilindi. Institutda 4ta yo'nalishda mutaxassis kadrlar qayta tayyorlanadi. Ta'lim tashkiloti o'z faoliyatini to'lov kontrakt asosida yo'lga qo'yadi. Institutda o'quv kurslarini muvaffaqiyatli tugatgan tinglovchilarga belgilangan namunadagi sertifikat beriladi. Ushbu ta'lim muassasasining tashkil etilishi natijasida agrar va oziq-ovqat sanoati sohalari mutaxassislarini tayyorlash, shuningdek xodimlarning kasbiy, pedagogik malaka va mahoratini uzluksiz oshirishning yaxlit tizimi joriy etiladi.